900 milyon somlik grant orasida sizlarga aytib bermoqchiman. Bu narsani biz o'zimiz tashkil etdik IT House o'quv markazimizda. Ya'ni siz shu 900 million somlik grantni qanchadir qismini yutib olgan holatda tekinga o'qishingiz mumkin bo'ladi. Bu grantimizni biz ingliz tili yo'nalishida o'qimoqchi bo'layotgan yoshlarimizga ajratdik va ular 1 yil davomida shu grantni yutgan holatda ingliz tilini 1 yil tekinga o'qishligi mumkin bo'ladi. Ve albatta buni o'ziga yarasha shartlari bor. Shartlardan eng muhimi shuki, biz asosan o'quv kurs pulini to'lashga qiynaladigan yoshlarimiz uchun shu narsani tekin qilib bermoqchimiz. Albatta bu grantni yutish uchun savol-javoblar bo'ladi va asosiy sharti shu kurslarni to'lashga imkoniyati sal bo'lsa-da chekiranganroq bo'ladigan bo'lsa, biz o'shanda yordam qilishimiz osonroq bo'ladi. Ya'ni kandidatlarni ichidan o'sha insonlarni saralab olamiz. Ya'ni to'g'riroq qilib aytganda adolatli tarzda biz kerakli insonlarni tanlab olamiz. Shu bizning asosiy shartlarimiz bo'ladi. Yana qo'shimcha ma'lumotlar yoki yozilish uchun Instagramda shu IT House mavzusini chiqaramiz. O'sha IT House ga murojaat qilishingiz mumkin va pastda ham telefon nomerlarini chiqaramiz. Qabulxonani bemalol yozilishingiz mumkin. Yana bir narsani eslatib o'taman. Bizning IT House o'quv markazimiz Toshkent shahar Chilonzor tumanida joylashgan. Darslar offline tarzda bo'ladi. Boshqa viloyatlarda hozirchalik bizga imkoniyatimiz yo'q va onlayn tarzda hali beri qilib bera olmaymiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Albatta, bu kanalda sizga foydali ma'lumotlar beriladi va xuddi shunga o'xshagan kerakli bo'lgan grantlar, ya'ni shunga o'xshagan zo'r-zo'r yangiliklarni chiqarib boramiz, xudo xolasa. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha